Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi ta'lim texnologiyalari fanidan mavzumiz muammolar ta'lim texnologiyasi. Mavzumiz rejasi, birinchisi muammolar o'qitish texnologiyasi, mohiyati va maqsadi, muammolar o'qitish texnologiyasi umumiy funksiyalari, uchinchisi muammolar o'qitish texnologiyasi bosqichlari, to'rtinchisi muammolar vaziyat belgilari va metodlari, beshinchisi muammolar o'qitish texnologiyasi darajalari. Hozirgi oliy maktabdagi samarali o'qitish texnologiyasi muammoli ta'limdir. Muammoli o'qitish takomillashgan o'qitish texnologiyasi hisoblanadi. Uning vazifasi faol bilish jarayoniga undash va tafakkurda ilmiy tadqiqot uslubini shakllantirishdir. Muammoli ta'lim ijodiy faol shaxs tarbiyasi maqsadlariga mos keladi. Muammoli ta'lim talabalarda ijodiy izlanish, tadqiqotlarni amalga oshirish, muayyan farazlarni ilgari surish natijalarini asoslash, ma'lum xulosalarga kelish kabi ko'nikma malakalarini shakllantirishga yo'naltirilgan ta'lim. Bu turdagi ta'limning ilk g'oyalari amerikalik psixolog va pedagog Jon Dewey tomonidan asoslangan. U 1894-yilda Chicago'da o'qitish o'quv rejasi bo'yicha emas, balki o'yin va mehnat asosida olib boriladigan tajriba maktabini tashkil etgan. Jon Dewey muammoli ta'lim asos sifatida quyidagi yo'nalishlarni belgilagan: ijtimoiy, badiiy, ifodaviy, konstruktiv va ilmiy tadqiqot. Muallif ko'rsatilgan yo'nalishlarda ta'limni tashkil etish uchun quyidagi vositalardan foydalangan: so'z, san'at asarlari, texnik qurilmalar, o'yinlar va mehnat. O'tgan asrning 60-yillarida muammoli ta'lim bir qator olimlar, ya'ni Rubinstein, Mahmudov, Lerner kabi tadqiqotchilarning qarashlarida o'z ifodasini topgan, ya'ni mana shu tadqiqotchilarning qarashlarida rivojlangan. Rubinsteinning tafakkur muammoli vaziyatdan boshlanadi degan g'oyasi muammoli ta'limning psixologiya asos sifatida qabul qilingan. Muammoli ta'limning bir necha turlari mavjud. Masalan, Skatkinning o'z ishlarida muammoli ta'limning quyidagi turlari borligiga urg'u beradi: bilimlarni muammoli bayon qilish, ya muammoli ma'ruza, muammolar topshiriqlarini hal qilish, amaliy mashg'ulotlardagi muammolar, kichik ilmiy tadqiqotlarni olib borgan muammoli tajriba. Muammoli ta'limning asosini muammo, ya'ni to'siq, qiyinchilik yunon tilida olingan, yoki muammoli vaziyat tashkil etib, muammoli ta'lim texnologiyasi ularning yechimini topishga xizmat qiladi. Ko'p holatlarda muammo va muammolar muammoli vaziyat sinonimlardek qabul qilinadi, aslida esa ular bir-biridan farq qiladi. Muammo yunoncha to'siq, qiyinchilik, arabcha jumboqli, sirli, tushunishi qiyin, hal qilinishi muhim, nazariy va amaliy ahamiyatga ega bo'lgan masaladir. Mohiyatiga ko'ra muammo uni keltirib chiqargan sabablarni o'rganish, uni hal etishda ahamiyatli, samarali bo'lgan yo'l, metod va vositalarni izlash, ularning samarali ekanligini asoslab beradigan dalillarni to'plash, dalillarni yangicha, yangi taqlidda izohlash masalalarini hal qiladi. Pedagogika sohasida ko'p holatlarda muammo tushunchasi tashkiliy pedagogik, psixologik, tarbiyaviy, ta'limiy masalalarni hal qilishda qo'llanadi. Soha nuqtai nazaridan pedagog jarayonida quyidagi xarakterdagi muammolarga murojaat qilinadi: didaktik xarakterdagi muammolar, amaliy xarakterdagi muammolar, ilmiy metodik xarakterdagi muammolar va sof ilmiy xarakterdagi muammolar. Ma'lum bilimlar, noma'lum bilimlar va mavjud tajriba muammoning tarkibiy qismlari sifatida namoyon bo'ladi. Pedagog muammo hal qilinishi zarur, biroq hali yechilish usuli noma'lum bo'lgan pedagog xarakterdagi masaladir. Ta'lim jarayonida muammoni qo'yish masalasi bir necha darajalar, bir necha satrlarda ko'rib chiqiladi. Muammoni qo'yish darajalari: birinchi daraja, o'qituvchi muammoni qo'yadi va talabalarni hal qilishga yo'nalish beradi. Ikkinchi darajasi, o'qituvchi muammoni vaziyatni bayon qiladi va talabalarni o'zlari mustaqil ravishda muammoni shakllantiradi. Uchinchi darajasi, o'qituvchi muammoni ko'rsatib bermaydi, balki unga talabalarni ro'para qiladi. Talabalar muammoni o'zlari anglagan holda uni o'zlari shakllantirib, muammoni yechish usullarini tahlil qiladi.
ta'lim jarayonida muammoli masalani qo'yishda mavjud shart-sharoitlarni aniqlashda muammo fundamental asos sifatida namoyon bo'lishi kerak. O'quv materiallar mazmunini o'zlashtirishda muammoning qo'yilishi va hal etilishi quyidagi bosqichlarda olib borilishi kerak. Birinchi bosqichda masalaning asosini tashkil qiluvchi muammoni belgilab olish, ikkinchi bosqich maqsadni aniqlashtirish, uchinchi bosqichini masala yechimi shartini tahlil qilish, to'rtinchi bosqich tashkiliy pedagogik ishlarni amalga oshirishga sharoit yaratish, beshinchi bosqich masalaning yechimini topishga yo'naltirilgan amaliy harakatni tashkil etish, oltinchi bosqich muammoning yechimini bayon etish va yettinchi bosqich muammo yechimini muhokama qilish. Pedagog jarayonda talaba muammoga emas, balki muammoli vaziyatga ro'para qilinadi. Muammoli vaziyat talabalarning ma'lum topshiriqlarni bajarish jarayonida yuzaga kelgan ziddiyatni anglashi bilan bog'liq ruhiy holat bo'lib, u hal etilayotgan masala bilan bog'liq yangi bilimlarni izlashni taqozo etadi. Muammoli vaziyat deganda talabalarning hozirgi yoki kelgusida ta'lim maqsadiga erishish uchun xavf tug'diradigan vaziyatlar tushuniladi. Muammoli vaziyatlarni hal qilish bir necha bosqichlarda kechadi. Ular quyidagilar: muammoli vaziyatni yaratish, vaziyatni tahlil qilish asosida muammoni qo'yish, farazlarni ilgari surish va yechimni tekshirish. Muammoli vaziyatlar deganda biz quyidagi vaziyatlarni tushunamiz: favqulodda vaziyatlar, nizoli vaziyatlar, tanlash vaziyati, inkor vaziyati, faraz vaziyati, nomutanosiblik vaziyati. Pedagogikada muammoli vaziyat metodi ham qo'llaniladi. Muammoli vaziyat metodi talabalarni muammoli vaziyatga to'qnash kelishini ta'minlash asosida uning sabab va oqibatlarini tahlil qilish, ularning yechimini topish bo'yicha ko'nikmalarni shakllantirish va ularning bilish faoliyatini faollashtirishga asoslanadigan yo'l hisoblanadi. Metodning mohiyati aniq vaziyatni tahlil qilish, baholash va uning yechimi yuzasidan qaror qabul qilishdan iborat. Ta'lim jarayonida muammoli vaziyat metodi qo'llanilganda talabalarning faoliyati quyidagi tizim asosida tashkil etiladi. Muammoli vaziyat, yechimning usul va vositalarini tanlash, harakatlarni rejalashtirish, axborotlarni izlash, loyihaning taqdimoti va himoyasi, yangi muammolarni baholash. Muammoli vaziyat metodi uchun tanlangan muammoning murakkabligi talabalarning bilim darajasiga mos kelishi kerak. Ular qo'yilgan muammoning yechimini topishga qodir bo'lishlari kerak. Aks holda yechimni topa olmasdan ta'lim oluvchilarning qiziqishlari so'nishiga, o'zlariga bo'lgan ishonchni yo'qotilishiga olib keladi. Muammoli vaziyat metodi qo'llanilganda talabalar mustaqil fikr yuritishi, muammoning sabab va oqibatlarini tahlil qilishni, uning yechimini topishni o'rganadi. Muammoli vaziyat metodining tuzilmasi quyidagicha: muammoli vaziyat tavsifini keltirish, talabalarga kichik guruhlarga bo'lish, guruhlar tomonidan muammoli vaziyatning kelib chiqish sabablarini aniqlash, guruhlarning muammoli vaziyatning oqibatlari to'g'risida fikr yuritishlari, guruhlar tomonidan muammoli vaziyat yechimini to'g'risida variantlarning asoslanishi, variantlar orasida to'g'ri yechimning tanlanishi, guruh tomonidan yechimning bayon etilishi, jamoada yechim yuzasidan muhokamaning tashkil etilishi. Ta'lim jarayonida muammoli vaziyat metodini qo'llash quyidagi tartibda kechadi. Birinchidan, o'qituvchi mavzu bo'yicha muammoli vaziyatni tanlaydi, maqsad va vazifalarni aniqlaydi. Ikkinchi, o'qituvchi tomonidan muammoli vaziyat bayon qilinadi. Uchinchisi, o'qituvchi talabalarni topshiriqlarning maqsadi, vazifalari va shartlari bilan tanishtiradi. O'qituvchi talabalarni kichik guruhlarga ajratadi. Kichik guruhlar belgilangan muammoni, vaziyatni o'rganib, uning sabablarini aniqlaydi. Guruhlar muammoni yechish imkoniyatlarini muhokama qilib chiqadi. Muammoli vaziyat yechish yo'llarini tanlaydi keyingi bosqichda. Keyingi bosqichda kichik guruhlar muammoli vaziyatning yechimini topadi. Guruhlar yechim yuzasidan taqdimot qiladi. Taqdimotdan so'ng
bir xil fikirlər cəmlənir. Axırıncı basqışda cəma oxutucu bilən muammalı vəziyyətini samaradı, yeçimini tənləyir. Muammalı vəziyyət yetişdə, yetişdə quyudagi usullar qollanıladı. Muammalı türlü nöqtəyə nəzərdən örgənləş və təhlil qılış, mövcud dəlillərini salışdırış və ümumiləşdiriş, qoşunca dəlillərini anıqlaş və onlarını öz ara qiyaslaş, muamma bilən bağlı xulasalarını çıxarış, tələbələrin müstəqil rəvişdə muammalı qoyuşları, muammalı vəziyyət metodu quyudagi əfzəlliklərə ega. Tələbələrdə müstəqil fikirləş qabiliyyətləri şəkillənədi. Tələbələr muammanın səbəb aqibət yeçimlərini tapışını örgənədilər. Tələbələrin bilim və qabiliyyətlərini baxalaşı üçün yaxşı imkaniyyət yaradılar. Tələbələr fikirləri və nəticələrini təhlil qilishini örgənədi. Təlim cərəyanında üçlü metodunu qollaşdı, ayrım kəmçiliklər həm gözgə təşlənədi, bunlar quyudagilər. Təlim alıcılarda yuxarı motivasiya tələb etdilər. Qoyulgan muamma tələbələrinin bilim dərəcəsi gə mas geliş gerək və muammaların halqışlı köp vaxt tələb etdilər. Mahiyyətə görə muammalı tələb müəyyən texnologiyalərgə əsaslanadı. Muammalı təlim texnologiyalar. Tələbələrdə icadi izləniş, kiçik tədqiqatlar nəmal başlayış, müəyyən fərəzlərini ilgəri sürüş, nəticələrini əsaslayış, məlum xulasalara geliş gəbi kronik və mələqələrini şəkilləndiriş və xizmət qələdiyən təlim texnologiyaları. Muammalı təlim texnologiyaları tələbə fəaliyyətini fəallaşdırış və cədəlləşdiriş gə əsaslanqın. Üçlü texnologiyaların əsası qayası şəxsini fikirləş gə, muamma mahiyyətini düşünüş, muammalı vəziyyətini həl qilish gə ündəş, onda muammanı xis qilə alış, körə alış, yeçimli tapış yolu da tətqiqat alıb varış və muammanı həl qilish qabiliyyətləri qeyqə boşunu təminləşə kerek olaraq. Üçlü təlim texnologiyası cüda qədimlə şəkildəngən, məsələn, qədimi Qreçiyada Suqrat tamamından qollanılgən usul qədimi Hindistan, Xitay, Mavravan Naxırda qollanılgən bəxs münazarası, zamanavi təlimdə qollanılgən muammalı təlim texnologiyaları. 1894-cü ildə Amerikalı psixologi pedagog John Dewey tamamından Chicago təcrübə məktəbədə əsaslanmayan. Bu türdəki təlim texnologiyalarının quyudagi şəkilləri mövcud. Muammalı bəyan, muammalı məruzə, evristik suhbət, muammalı nəmayiş, izlənişə əsaslanmayan əməli məşğulat, icadi tapşırıq, xəyali muammalı təcrübə, muamma fərəzlərini şəkilləndiriş, muammalarını muammalı yeçişinin optimal variantlarını təlləş, muammalı vəzifə, muammalı oyun. Təlim tizimi də muammalı məruzə, muammalı təlimdə ən köp qollanılan oxutuş şəkli sənələr. Muammalı məruzə, oxutuş tamamdan tələbəni muammalı vəziyyət, muammalı məsələni həll etişə yönəltiriliş arqalı, onda biliş fəaliyyətini aşırışə yönəltirilən məruzə. Muammalı təlim cərəyanını təşkil etişdə oxutuş tamamdan qollanılan metodlar həm mühüm əhəmiyyət kəsb etədi. Şü səbəblə oxutuşlar onların doğru tənləşkə, etibar qaratışı zərur, quyudagilər muammalı təlimin əsasi metodları sənələdi. Tətqiqat metodu, evristik metod, muammalı vəziyyətlərini yaratış metodu, muammalı bayan metodu, icadi metod və qısman icadi metod. Etibarınız üçün rəhmət.